talant. Har qanday shaxsiy brend talant evaziga paydo bo'ladi. Sportivniy tana bo'lsa yarashadi. Ikkalasini birlashtirsak, ya'ni full komplektatsiya bo'lishi yarashadi. Ayniqsa bizning o'zbek yigitlariga. Ongga har doim komfort yoqadi. Tanaga esa diskomfort yoqadi. Har qanday mijoz murabbiydan vaqtni sotib oladi. Chunki inson to'g'ri yo'nalish tanlab ketsa, yillarni yutadi. Medikamentoz, dori, qanaqadir giyoh mavjud emas. Faqat jismoniy mashq. Hozirgi kundagi har qanday shaxsiy brend vakillarini kuzating, o'ta talantli bolalar. U ming o'qisin, ming boshqa qilsin, ichida talanti bo'lmasa chiqiza olmaydi. G'alaba degani bu har bir o'tkazgan bugungi kuningizga yaxshi mazmun berish. Eng katta xatoim shu narsalarni vaqtli boshlamaganimni deb hisoblayman bo'ldi. Ong va jism o'rtasida tarjimonman. Bu resursni joyiga qaytarishi ilojsiz aptekada yo'q. Agar Alloh qodir qilsa, umrimning oxirigacha jismimni tarbiyalayman. İsmim Ahad Xudoyarov, yoshim 37 da. Oliy ma'lumotli sotsiologman. Toshkent yuridik kolleji, birinchi yuridik kollejini ham bitirganman. Yuridik ma'lumotga ham egaman. 3 yildan beri murabbiylik qilaman. Masshtab katta yo'nalish уже olganimga 3 yil bo'ldi. 20 yilga yaqin ichida men fitness bilan shug'ullanaman. Fitness murabbiylik siz uchun avval kasb edimi yoki biznes imkoniyatmi? Hobbi bo'lgan. Hech qachon unga kasb sifatida qaramaganman. Biznes imkoniyat sifatida aqlim ham yetmagan. Shunchaki hobbi bo'lgan. Birinchi mijozingizni qanday topgansiz? Birinchi mijozni xatolarimni ko'rib, tushuntirib, keyin o'zimga ergashtirganman. Chunki u xatolarni bir vaqtlar o'zim ham qilganman. Shunaqa qilib turib birinchi mijozim bo'lgan. Ya'ni uni xatolarini tushuntirishni boshlaganimdan keyin menga mijoz bo'lib kelgan. O'sha vaqtda mijoz sizdan nimani sotib olayotganini tushunganmisiz? Mashg'ulotnimi, natijanimi yoki ishonchnimi? Vaqtni sotib oladi. Har qanday mijoz murabbiydan vaqtni sotib oladi. Chunki ayni fitness yo'nalishi, nafaqat fitness, barcha kasb, hunar yo'nalishlarida inson to'g'ri yo'nalish tanlab ketsa, yillarni yutadi. Demak, vaqtni sotib olganlar. Murabbiy sifatida ham vaqtni sotasizda, chunki siz 3 yilda qilingan tajribani unga 3 oyda o'rgatasiz. Vaqtni sotib oladi. Birinchi daromadingiz qancha edi va uni nimaga ishlatgansiz? $200. Shubhasiz sport formaga ishlatganman. Chunki xarajatsiz harakat 0 ga teng. Sirazu o'zimga investitsiya qilib, har xil forma olib, iloji boricha shogirdlarga har xil fonda ko'rinishga harakat qilardim. Chunki ularda ongida, qalbida qahramon bo'lib shakllandingizmi, sizda har xillik bo'lishi kerak. Sizga ergashishni xohlasangiz, xarajatni turasiz o'zingizga. Birinchi bosqich sizga tadbirkorlik haqida eng muhim nimani o'rgatdi? Tadbirkorlikda o'zi halolidan topib haqqa ishlatish kerak bo'ldi. To'g'ri so'zlik, qo'rqmasdan. Mijozning eng katta qo'rquvi yoki e'tirozi nimada bo'ladi? Mijozning eng katta qo'rquvi yoki e'tirozi menda o'xsharmikan? Har doim shu narsa bo'lgan qo'rquv.
anda ham o'xsharmikan xuddi shunaqa natija? E'tiroziga keladigan bo'lsak, nega menda natija sekin deydi. Insonning genetikasi degan narsa bor-da, qaysidir genetikada 3 oyda sodir bo'ladigan jarayon, qaysidirda 3 yilda bo'lmasligi ham. Demak, e'tiroz har doim natija sekinlashishida qo'rquv menda o'xshaydimi degan tuyg'u. O'xshaydimi, o'xshamaydi. Sportni kimga emas, nimaga kerakligini tushuntirib berish. Deylik, bitta erkak mijozga qanoti chiqib ketishi kerak emas. Beli bor, poyaslitsa. Beli og'rib qolmasa bo'ldi yigit. Qanoting chiqib ketmasin, atlet deyman. Beling bukilib qolmasin, ko'kraging chiqib ketmasin, mayli kachok bo'lma. Qadding bukilib qolmasin, yetadi hayotingda baxtli yashashingga. Esini tanigandan boshlab orzulariga bo'lgan hurmati, ya'ni shu orzularigacha jismini sog'lom yetkazib borish yo'lini tushunishi. Boshqachasiga ilojisi yo'q. Ikki xil yo'nalishda jismiy sog'lom yetib boradi orzularingiz tanlagan kunga. Xudo sababchi qilgan ishlarni to'g'ri qilsak. Demak, jismoniy tarbiyada Xudo sihat salomatlikni go'zal qilib, shuni jismoniy tarbiyani sababchi qildimi? Shuni qilib tura olaman deb tushungan kuni yetkazib boradi. Tushuna olmasa bilmadim, yetib boradimi, yo'qmi? Sababini qilib turish kerak. Ya'ni qisqa qilib gapirganda, orzulariga bo'lgan hurmat. Natija sekin chiqqanda mijoz bilan qanday gaplashasiz? Natija bo'lsa bo'lmasa, baribir shu yillar sendan o'tadi-yu, atlet deyman. Hissiyoting qanaqa deyman? Yaxshi, Xudoga shukr deyman. Demak, yurib turibsan, kelding, yotib qolmadingmi? Yo'q. Energiyang joyidami? Yo'q. Demak, natijani ichidasan, prosta tushunmayapsan. Yotib qolganlar sendan nimani so'raydi hozir oldiga borsang desam, menga o'xshab yashashni deydi. Demak, kimnidir orzusida yashab turibsan. Xohlasang davom et, xohlamasang orqaga qayt. Lekin baribir aylanib kelasan. Chunki insonning jismoniy holatini kuchaytiradigan medikamentoz dori, qanaqadir giyoh mavjud emas. Faqat jismoniy mashq. Sizga eng katta ishonch bergan mijoz hikoyasi qaysi? Menga eng katta ishonch bergan mijoz bu Aziz aka bo'ladi. Quruvchi inson, bu inson meni dunyoqarashim bilan tanishib, nima ish qilasan deb so'radi menga. Shunaqa ishlayman desam, bu dunyoqarashing bilan, bu o'zingga bo'lgan ishonching bilan sen kimnidir qo'lida ishlama, seni qo'lingda insonlar ishlasa ko'proq manfaat keltirasan. Chunki bo'lishing kerak bo'lgan narsalar ko'p degan gapini o'zi yetadi. 2022-yil. Shundan keyin umuman miyamni boshqacha funksiyalarni podключать qilib, o'rnimdan turib yurishni boshladim deydimi? Harakatimni umuman boshqacha yo'nalishlarga ham yo'naltirib ko'rdim. Xullas, talentimni chiqazib ko'rishga harakat qildim. Yomon emas, Xudoga shukr, yaxshi o'xshadi. Nasib qildi. Siz uchun intizom sport odatimi yoki biznes tamoyilimi? Shunchaki hayot, pulim yo'g'ida ham sport deydim, pulim borida ham sport deydim, bo'ydoqligimda ham sport deydim, uylangandan keyin, ota bo'lganimdan beri ham hayot men uchun, hayotimda bir bo'lagi. Ertalabdan kelib kechgacha insonlar bilan energiya almash. Boshqacha tushuntira olmayman. Ya'ni o'zim tajribamdan o'tkazgan kerakli mashqlarda aqlim yetadigan darajada unga tushunarli qilib tushuntirib berib, ya'ni jismoniy harakatlarda mazasini billa bo'lishish. Hamma ishni o'zingiz qilishga uringan davringiz bo'lganmi? Hozir ham shunaqaman. Hatto mana shu zalni dizaynini ham o'zim tushuntirib, qaysi xona qayerqa nima qilish kerak, qanaqa bo'lish kerak. Hozirgacha rahbar bo'lsam ham ishchilar bilan teng billa o'tirib ishlayman ertalabdan kechgacha. Har doim shunaqa bo'lgan. Jamoa bilan ishlash sizga nimani o'rgatdi? Oddiylikni. Kechagi kunimni eslatadi. Chunki kechagina o'zim ham jamoada edim, kechagina qalbi orzulariga to'la oddiygina ishchi edim. Hali ham shunaqaman, prosta sal hozirgi kundagi moliyaviy ahvolimni Xudo go'zal qilib, boshqalarga nisbatan sal ko'proq pullariga qorovul qilib qo'ygan, yaratganim.
Instagram sizning biznesingizni qanday o'zgartirdi? Tubdan o'zgartirib tashladi. Mani o'z biznesim yo'q edi, Instagramdan boshlangan biznes. Menda shunchaki talentim bor edi, kuch-quvvatim bor edi, jismoniy holatim bor edi. O'zim tushunardim. Bu qanchalik yaxshiligini, qanchalik mazaliligini, qanchalik erkakka, yigitga, o'smirga, hattoki qari kishiga ham foydaliligini tushunardim. Endi buni targ'ib qilish uchun ijtimoiy tarmoq turtki bo'lgan, demak, asosiy negizlardan bittasi deb o'ylayman. Xudo shuni sababchi qilgan. Siz uchun shaxsiy brend nimadan boshlanadi? Talant. Har qanday shaxsiy brend talant evaziga paydo bo'ladi. Talant bo'lmasa, menimcha shaxsiy brend shakllanmaydi. Hozirgi kundagi har qanday shaxsiy brend vakillarini kuzating, o'ta talantli bolalar. U ming o'qisin, ming boshqa qilsin, ichida talanti bo'lmasa chiqiza olmaydi. Masalan, marketing degan narsani men vaqti tushunmayman, lekin marketologlar bilan o'tirsam, o'qiganmisiz deb savol beradi. Men hech qachon nima o'zi bu kasb deyman, men tushuna olmayman. Aktyorlik qobiliyatingiz qatdan bunaqa o'qiganmisiz yoki nutq madaniyati darslarini olganmisiz deb turib, nutq madaniyatini cho'qqisida yuradigan yigitlar bilan gaplashganimizda unaqa darslar borligini eshitmaganman. Xudo bergan talant bo'lishi kerak baribir. Qaysi kontent sizga eng ko'p mijoz yoki ishonch olib kelgan? Menga savol bergandi bir o'rtog'im. O'rtoq, erkak kishiga klassik forma yarashadimi yoki sportivniymi deganda, O'rtoq, erkak kishiga ko'proq klassik forma yarashadimi yo sportivniymi? Nima deb o'ylaysiz? ikkalasini birlashtirsa. Qanaqa u? Past sportivniy, tepa klassikami? Yo'q. Klassik kiyimni ichida sportivniy moslashadi. Kitto 6-8 kubik. O'shanda kiyimni kiygandan ko'ra yechganingda ko'proq. Двойной кайф. Ustimga klassik formani kiyib, kubiklarimni ko'rsatganman. Ya'ni klassik kiyimni ichida sportivniy tana bo'lsa yarashadi. Ikkalasini birlashtirsak, ya'ni full komplektatsiya bo'lishi yarashadi. Ayniqsa biz o'zbek yigitlariga. Auditoriyangiz sizdan nimani kutadi? Ruhiy ta'sir kutadi mendan, albatta. To'g'ri yo'lga, shijoatga, sportga mehr uyg'otishga ruhiy ta'sir kutadi. Keyingi qadamga to'g'ri bo'lgan ruhiy ta'sir o'tkazishini kutadi. Mana auditoriyamga hech ham kerak emas, men trenirovka qilishim, o'zgarishim. Ruhiy ta'sir bering, sizdan ta'sirlanamiz. Zamonaviy tilda motivatsiya, ruhlantirish. Shuni bajarishga harakat qilaman qo'limdan kelgancha. Shu oxirgi 2,5 yildan beri shu narsani yaxshi uddaladim deb o'ylayman. Xudo nasib qildi. Mashhurlik bilan mas'uliyat orasidagi farqni qachon his qildingiz? Ijtimoiy tarmoq bu arxivda bu. Ana o'sha har bir qo'yilgan kontent arxivda saqlanib qoladi. Qancha saqlanishi u Xudoga ayon. Demak, elga tanilish boshlangandan keyin meni har bir qo'ygan qadamimni foydasi ham, xato qo'ygan qadamimni badali ham oilamga, yaqinlarimga ta'sir qilishini his qilgan kunimdan boshlab tushundim. Ya'ni bugungi kunda shoshilib, har xil bachkana, uyatsiz trendlarga qo'shilib qolsam, balkim ko'p layk yig'arman, balkim ko'p prosmotr yig'arman, balkim insonlarning negativi menga ta'sir qilmas. Lekin keyinchalik farzandlarim qanday shaxs bo'lib yetishib katta bo'lishini bilmayman, balkim olima bo'lar, balkim qoriya bo'lar, balkim rahbar inson bo'lar. Ularni statusiga ta'sir qilishi mumkinligini bilganimdan keyin mas'uliyatini his qilishni boshladim mashhurlikda. O'shaning uchun nimani targ'ib qilishimdan oldin ilmli insonlar bilan birinchi maslahatlashib olaman. 100 marta o'ylab olaman qanaqadir video qo'yishdan oldin. O'sha mas'uliyati deyiladi. Mashhur ekanman, endi like bosaman deb qo'yib yuboravermayman. Balkim bugungi kunda menga ta'sir qilmas insonlarning har xil fikrlarini, farzandlarimga qattiq ta'sir qilishini o'ylasam, ularni bilmayman. Kelajagi qanaqa bo'ladi. O'shaning uchun hozirgi kundan kelajagiga xato bormasligi uchun sabablarini his qilganim uchun mas'uliyatini his qilib, o'ziga yarasha hamma narsani tartib bilan bajarishga harakat qilaman. Shaxsiy brendni sotuvga aylantirishda eng nozik joy nima? Insonlarga o'zingiz tushunadigan qatlamda emas, ular tushunadigan tilda gapirish o'ta qiyin. Umuman fitnessga kirmagan insonga fitness nimaga kerakligini tushuntirib berish, uni nazarida men tirikchilik qilsam, ko'p pul topsam,
menga nima keragi bor, men buni chiqazib buni chiqazishni qo'yavering deyman. Energiya qayerdan olasiz deyman. Ertalab turdingiz, lanchsiz, oila bilan aylanish kerak, aylangiz kelmayapti. Seyf ochsangiz $20,000 turibdi. Ichi o'zi ham biladi o'sha inson. Endi teskarisi, ertalab keldi, takoy trenirovka qildi, kofechani ichdi yoki fruktoviy sharbatchani ichdi, energiyaga to'la, mayli seyfda $20,000 bo'lmasin, $200 bo'lsin. Ichidan $50 oldi, oilaviy aylanadi. Shuni tushuntirib berganingizdan keyin ular keladi. Mana shuni tushuntirib berish qobiliyatingiz bo'lsa zo'r. Qobiliyatingiz bo'lmasa juda ham mas'uliyat katta. Chunki insonlarga biz shunaqa yaralganmiz, ongga har doim komfort yoqadi. Tanaga esa diskomfort yoqadi. Biz har doim ong birinchi o'ylab oladi-yu, unga komfort yoqadi, haligi jakuzilarda yotsangiz, Maldivlarda dam olsangiz. Organizmga bu yoqmaydi tanaga. Tanaga diskomfort, unga jismoniy mashq berish kerak, hamma narsa qilish kerak, keyin yaxshi qon aylanadi. Ana o'sha narsani tushuntirib bera olsangiz, meni asosiy talantim ong va jism o'rtasida tarjimonman. Ongga signal beraman, xuddi boyagi $20,000 bo'lmasin, 200 bo'lsin, lekin energiyaga to'la bo'lgan, energiya aptekada yo'q, bolnitsada yo'q do'stim. Shotka kelasan, energiya olasan, puling bo'lmasa ham ko'chada aylanib yursang, oilang quvonchga to'ladi. No, puling bo'lib turib, oilangning qo'liga $500 berib aylanib kelaring, meni yurgim kelmayapti desang, oilang quvonch olmaydi. Chunki oila boshidan energiya oladi, baliq boshidan har doim. Ana o'sha narsalarni tushuntirib berish joylari mas'uliyati bor. Siz uchun katta g'alaba nima? Har kuni dangasalikni yengish. Inson har qanday g'alabadan uni dangasaligi ayirib turadi. G'alaba degani bu har bir o'tkazgan bugungi kuningizga yaxshi mazmun berish. Restoranda o'tirish emas. Mazmun berish deganda har kim har qanaqasiga tushunadi. No, mazmun berdim deb hisobladimmi, demak yutuqdir. Ana o'shandan dangasalik ayirib ertalabdan kechgacha ijtimoiy tarmoqda, TikTokda vayn ko'rib o'tiradigan bo'lsa, bu уже dangasa. Shuni yengish. Dangasalikni yengish. Umr asli bir kun, o'sha kun bugun deydi, ertaga kelishi noma'lum. Ertaga yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa ertaga dangasalikni yengaman deyishi mumkin. Ertaga kelishi noma'lum. Umr asli bir kun. Ertalab turdingiz, dangasalikni yengidingiz, yetadi o'sha harakatlanishingizga. Bugun sizning ishingiz odamlarga nimani o'zgartirib beryapti? Sportga bo'lgan dunyoqarash o'zgarishni boshladi. Ayniqsa bizda o'zbekchiligida ko'p hollarda sportni, ayniqsa mana bunaqa og'ir atletika, jismoniy tarbiyani ko'pincha jahldor qilib tarbiyalab qo'yadi insonni deb o'ylashni boshlashganda. Uni o'ylashardi eskilar. Urushqoq, sovuqqon qilib qo'yadi deb. Aslida esa hozirgi kunda meditsina ham tan olib turibdi, insonni gormonalniy buzilishiga, jismoniy holat kamayib ketganini. Ya'ni bugungi kunda eng dolzarb narsalardan bittasi, oldin eng zo'r, eng oddiy narsalardan bittasi bu uxlab qolish edi, lekin uxlashga vaqt yo'q edi. Hamma ishlar. Hozir uxlash muammo bo'lib qolgan. Uxlash uchun jismoniy mashq bo'lmaganining evaziga insonlarning ko'pchiligi uxla olmasdan gormonni buzib tashadi. Ana o'sha uxlashga jismoniy mashq kerakligini tushunishdi, gormon to'g'irlanishiga, ovqat hazm bo'lishiga. Mana o'sha dunyoqarash o'zgardi sportga bo'lgan. Ayni fitness yo'nalishiga. Boshqasini bilmadim. Biznesda qilgan eng qimmat xatoingiz nima bo'lgan? Shu ishlarimni vaqtli boshlamaganman. Biznesda hali xato qilganim yo'q. Hali biron marta xato qilganim yo'q, qilmayin ham ilohim. Mani biznesim bu katta pul tikib tadbirkorlik emas. Fitness yo'nalishi bo'yicha unchalik katta riskka ega emas bu biznes. Chunki siz bu sport anjomlariga pul tiksangiz, bular yedirilib qolmaydi. Ularni moylanishiga, ishlashiga, mexanizmiga qarab tursangiz, u sizga ishlayveradi. Eng muhimi lokatsiyani to'g'ri tanlasangiz bo'ldi. Hali bu narsada adashganim yo'q, Xudoga shukr, yaxshi. Demak, eng katta xatoim shu narsalarni vaqtli boshlamaganimni hisoblayman bo'ldi. Pulni reinvestitsiya qilishni qachon tushundingiz? Pul topgan kunimdan boshlab o'sha murabbiylik faoliyatimni birinchi mijozimdan olgan $200 sразу o'zimga har xil sport formalari olgandan keyin har kuni har xil kiyib borganimni evaziga mijozlarim, shogirdlarim menga qarab ilhomlanib ergashardi. Demak, xarajatsiz harakat nolga teng, o'zimga investitsiya qilishni boshladim. O'shanda tushundim. Boshidan уже tushunib yetganman. Yigitligimdan yigit o'ziga yaxshi investitsiya qilsa, ish topishi oson. Yigit o'ziga yaxshi turmush tarzini investitsiya qilsa, ya'ni vaqtli tursa, to'g'ri ovqatlansa, jismoniy mashqda bo'lsa, har xil
keraksiz noto'g'ri yo'llardan yiroq yurish ham bu ham investitsiyaga kiradi. Ana o'shalarni to'g'ri investitsiya qilsa, ish topishi oson, yo'nalish topishi oson. O'zi oldindan shu investitsiya o'zini boshlaydi. Ahad Xudayarov brendi keyingi bosqichda nimaga aylanishi kerak? Uje meditsina sohasida 2-3 ta xirurg shogirdlarim bor. Iloji boricha insonlarni xirurg qabulligicha bo'lgan vaziyatni aniqlaydigan yo'nalish ochish. Ya'ni misol uchun oddiy inson grija bo'lib qoldi. Grijani srazi operatsiya qilish emas, balki operatsiyagacha bo'lgan davolash usuli mavjudligini ko'rib beradigan sentr ochish harakatidaman. Ya'ni обязательно kesib tashlash kerak emas. Balkim kesishsiz ham davolash mumkin. Ya'ni reabilitatsion sentr ochish, reabilitatsiya qilish bellarni. Keyingi bosqichlar shu. Uje fitnessdan bir bosqich pastroq, bir pog'ona pastroq, uje fitness qatlamiga kuchi yetmaydigan insonlarni fitnessga tayyorlaydigan alohida fitness klub ochish. Reabilitatsion sentr deyiladi, reabilitatsiya qilinadi. O'shanaqa markazlar bor. O'shani boshqacharoq, savremenniroq variantini ochmoqchiman. Chunki reabilitatsiya deganda hamma больница ko'zini oldiga keladi, insonning ruhiyati sal qanaqadir qo'rquv his qiladi, zerikish his qiladi, borgisi kelmaydi. Buni sal fitness klubni boshqacharoq bosqich qilib, sal shoular qilib, grijani og'rig'ini olib chiqib ketadigan qilish niyatim bor, zamonaviyroq. insonlarga bu kayfiyat bag'ishlaydi. Otalarimizga, onalarimizga beli og'rishini oldini oladigan, balkim raqslari bilan qanaqadir mashqlar, raqslarga ulab, o'ylab topadigan mexanizmni boshladik hozirgi kunda. Xirurglar bilan, neyrokirurg, aritmolog, kardiologlar bilan har doim majlis qilib, shu shogirdlarim bilan shu yo'nalishni payiga tushamiz. Xudo nasib qilsa shuni ochamiz. Siz qurayotgan ish sizdan keyin ham yashashi uchun nima qilish kerak? Aynan fitnessgacha bo'lgan bosqichni yanada chuqurroq rivojlantirish kerak. Butun dunyo insoniyati bo'yicha hisoblasangiz 10% ga yaqinimiz sport bilan shug'ullanar ekan. 10% ga yaqin. Demak, shundan 1-2% fitness deylik, lekin fitnessgacha bo'lgan qatlami juda ko'p deb bilaman. Ya'ni shunchaki sog'lom odamni zalga kelishi bor, lekin zalga kelishga уже kuch yetmaydigan, to'kilib qolgan qatlam juda ko'p. Ya'ni tirikchilik, ro'zg'or, hayot tashvishlari bilan qaddi bukilib qolgan akalarimiz, otalarimiz juda ko'p. Ayni o'shalarni qaddini sal o'nglaydigan sistemani chuqurroq rivojlantirib, распространять qilsa, bizdan keyin ham yashaydi deb o'ylayman. Endi boshlanayotgan tadbirkorga bitta aniq maslahat. Har doim qalbida halolidan topib haqqa ishlatguvchi tadbirkorlaringdan qilib qo'y Robbim deb duo qilib turishni maslahat beraman. Ya'ni mijozlarni aldamasdan undan chiqqan pulni to'g'ri pokiza yo'lga ishlatish. Bir xillarda bo'ladi, natija mana buni olsangiz tez bo'lib qoladi deb insonning qalbiga kirib ketish imkoniyatiga egada, uni reklamasi shuni darajasiga yetgan. Ya'ni uni tashqi ko'rinishiga qanaqa keldingiz, sizga ergashmoqchiman desa, buni ichsangiz deb turib $30-20 payda bo'lib uni orzulari bilan sal o'ynashib qo'yadi bir xil murabbiylar. Ana o'sha narsalardan sal yiroq yurib, gap dorida emas, balkim yordam berishi mumkin, lekin gap bunda emas. Asosiy masala mashaqqatda, davomiylikda deb turib, ishini o'nglab olib, to'g'rilab olsa yaxshi bo'lardi. Toshni tomchi tushgani uchun teshmaydi. Tomchini davomiyligi uzluksiz bo'lgani uchun teshib yuboradi. Natija ham o'sha davomiylikda deb halollab olsa yaxshi bo'lardi. Mana buni ichaver, no natija ketma-ket zanjiri bo'lishi kerak, bo'lishi uchun davomiylik bo'lishi kerak deb halollab olsa zo'r bo'ladi. Biror payt hammasini tashlab ketmoqchi bo'lganmisiz? O'sha payt biznes nuqtai nazaridan nima bo'lgan? Albatta, endi yigit kishi o'zini o'qqa cho'qqa urmasa, menimcha zerikarli bo'lsa kerak. Hamma narsa qilib ko'rishga harakat qilganman. Oldingi soham axranalikda ishlaganman. Undan tashqari bozorga aralashkim kelgan. Har doim bozorga aralashkim kelgan, qaysidir joyda to'chgan bo'lishini xohlagan. Yigit kishiga 40 hunar oz deydi-yu. Menda ham shu qalbimni
40ta 50ta hunar aylanib yuravergan, qaysi biri menga tushar ekan. Eng yaxshi ko'rganim tushdi, alhamdulillah. Eng yaxshi ko'rganimga Alloh sazovor qilib, shu kasbga buyurdi. O'ziga xos tarzda yomon emas, obro' e'tibor qilib berdi. Yomon emas, Xudoga shukr. Pulim yo'g'ida ham fitnesda edim, pulim borida ham fitnesdaman. Ikkala holatimda ham menga faqat plyusga ishladi fitnes. Chunki insonning jismoniy holati yaxshi bo'lsa, har qanday xato ishlardan tiyila olar ekan. Har qanday xato ishlardan yana qaytaraman. Xato ish qanaqa? Puli yo'g'ida xato ish, yalpayib yotish, puli borida xato ish, bu kayfga qarab ketib qolish. Ana shu ikkala vaziyatda ham jismoniy holatni o'nglab, o'zimni tanamga, jismimga, ruhiyatimga tiyilishni o'rgatganman. Dangasalikdan ham, kayf safodan ham tiyilishni o'rgatdim. Bu ishimdan mag'rurlanaman. Demak, O'zbekistonimizga, xalqimizga, do'stlarimizga, ummatimizga har doim qalbimdan tavsiya qilaman jismoniy tarbiyada bo'lib turishni. Fitness emas, jismoniy tarbiya. Bizning jismimiz, ongimiz o'ylagan, orzu qilgan tochkaga olib borishga sababchi bo'ladi. Oyoqlarimiz, yelkalarimiz, yuraklarimiz, ko'zlarimiz, xullas tanamiz. Ba'zida shu hayot tashvishlari bilan bo'lib, jismimizni o'ziga berilgan sog'lik resursini juda ko'p ishlatib yuboramizda, keyin afsus chekamiz. U resursni joyiga qaytarishni ilojisi aptekada yo'q. Sababi shu jismoniy tarbiya qilib turaylik, mana qarang nomi bilan jismoniy tarbiya, jismimizni tarbiyalab turaylik, ya'ni biz xohlagan ritmdan chiqib ketmaslikdir. Ertalab turib o'zimiz hojatga boraylik, o'zimiz choyimizni damlaylik, o'zimiz krossovkamizni kiyaylik, tarbiyalab turaylik, yetadi. Shuni tavsiya qilaman. Ahad Xudoyarov bugungi kunda kam bo'lmadi. Bir tariximga nazar solsam, xuddi o'sha kuni ham jismimni tarbiyalardim. Bugun ham jismimni tarbiyalayman. Agar Alloh qodir qilsa, umrimning oxirigacha jismimni tarbiyalayman. Kachok bo'lib ketish uchun emas. Savremenniy tilda gapirganda, sachok bo'lib qolmaslik uchun tarbiyalayman. Yigit kishini baquvvat mushak baxtli qilmas, lekin slabiy mushak baxtsiz qilishi aniq. Baxtli bo'ling.